Assalomu alaykum hurmatli youtuberlar va kuzatuvchilar. Bugun men sizlarga Alp Motors kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan hamda ko'pchilik talab va istagiga binoan 3 tonna va 3.5 tonna yuk ko'taruvchi, o'zi to'kuvchi modelimizni ko'rsatib o'taman. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu motorollerimiz ustida 20 tadan ortiq texnologlarimiz ishlashdi. Ya'ni uning barcha elementar detallari birma-bir ko'rib chiqildi. Bortning uzunligi 260 dan biroz uzunroq hamda enadimizmi, yon tarafning qismi 1.40 cm qilingan hamda ichki diametrlari 60 cm qilib qilingan. Sizlar bemalol ushbu bort ichiga 3.5 tonna yukni shag'al deymizmi, qum deymizmi, bemalol sig'dirib ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari bort ostki qismlariga 11 ta profil ishlatilgan. Undan tashqari Saivan kompaniyasidan Alp Motors uchun spetsialni balonlar, ya'ni 512 qo'sh balonli qilingan balonlar imni biz uchun ishlab chiqarib berildi. Undan tashqari bort ostidagi risorlari 4 tadan 8 ta qilib hamda qo'shimcha pruzinalar qilib ishlangan. Ishlashlari xuddi krab sistemaga o'xshab ishlaydi. Undan tashqari bort ostidagi ko'rishlaringiz mumkin, samosvallari ham juda ham eng yaxshilari qo'yilgan. Ushbu samosvalni ko'tarish uchun 300 kubli motor Zhongshan'ning eng yaxshi motorlari qo'yilgan. Undan tashqari ushbu motorollarimizning bortlari ham, ya'ni ostki bortlari deymizmi, eng yaxshilari qo'yilgan. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu motorollarimizning yanada to'liq informatsiyalarini hali berib boramiz. Bu yangi mahsulotimiz hali sotuvga chiqib ulgurgani yo'q. Tez orada sotuvga chiqaramiz. Undan tashqari oldi vilkalari ham 60 cm'dan qaldiroq eng yaxshilari qilib ishlangan. Sababi yukni ko'targanda oldi sinib ketmasligi hamda yaxshi ketishini ta'minlab berish uchun qilingan. Hamda radiatorlari ostiga ham ventilyatsiya tizimlari qilib ishlangan. 3 tonnali modelimizga ham 3.5 tonnaga o'xshash komplektatsiya qilingan. Undan tashqari bularda radiator orqalarida ham qo'shimcha ventilyatsiya tizimlari bor. Antifriz orqali ushbu motorlarimiz sovutadi. 3 tonnaligimizda 250 kubli motor qo'yilgan. Umuman olganda ishlashlariga va sifatiga javob beramiz. Bortning uzunligi bularda 240 ga yaqin qilib ishlangan. Ene esa 1.40 qilib standart qilingan. Chuqurligini ham ko'rishlaringiz mumkin, daj qo'limdan ham uzunroq qilingan, ya'ni yuk bemalol sig'ishini inobatga olgan holatda. Ushbu motorollarimiz ichida ko'rib turganlaringizdek to'la shag'al turibdi. Hozir men sizlarga ushbu shag'alni to'kib ko'rsatib beraman. Bular shag'al to'kilib turganda orqalari ham avtomatik tarzda ochilishini inobatga olgan holatda ishlangan. Qani bo'lmasam test jarayoniga ketdik. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, hozir biz to'kaydigan joyimizga keldik. Birinchi navbatda skordan chiqarib olamiz hamda bu yerda qo'shimcha knopka joyimiz bor, ya'ni richagimiz. Richagni bosamiz hamda skorni 4-inchi skorga qo'yib olamiz. 4-inchi skorga qo'ydik va ketdik. Bismillah. Ko'rishlaringiz mumkin, akalar, orqasi ham o'zi ochiladi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlaringiz mumkin, orqa bortlari ham o'zi ochiladi. Tushirish uchun bo'lsa, knopkani bosamiz, hozir mana richagni qo'yib yuboramiz. Mana sekin astalik bilan o'zi tushib joyiga kelib olaveradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.